Assalomu alaykum YouTube kanali a'zolari. Mana Qashqadaryo viloyati Chaqsat tumanidan Surxondaryo viloyatiga Dinov tumaniga mana dravelkamiz dastlabki jarayoni. Ideas brend asosida mana bo'lgan dravelkamiz. Surxondaryoga mana dastlabki qilib beryapmiz. Bizni kuzatishda davom eting. Mana dastlabki jarayonda mana usta akamizga mana so'z beramiz mana. Assalomu alaykum tomoshabinlar. Mana dravelkamizni hozir Surxondaryo Dinov tumaniga dastlabki qilyapmiz. Bu dastlabki nimamiz juda qulay bo'lib dravelkam universal dravelka deyiladi bu dravelkam nomi. Ideas kompaniyasi orqali nimasi sex orqali chiqadi. Bu aslida turistik dravelka qilamiz. Turkiyani nimasidan andoza ko'chirilgan. 12 pichoqlik 12 xil mahsulot chiqaradi. Mana 12 ta pichoq ko'rsatdim hozir. Mana 12 ta pichoq, mana bu yerga 12 ta pichoq va setkalari. Mana setkalarni ham ko'rsataman. 3 xil setka qo'shib beriladi. 3 xil. Mana bu belgi ham turibdi 3 xil setka. Hozir mana nimani otdim? Dravelkani otdim. Yengil boshiga bemalol chiqadi. Yengil boshiga otib ko'rsam hozir. Bu da kule var, yeni maşin bir marşı var. Bu kuş etene de kaçta maşin kirek mi? Yok.